favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan viloyatda keng ko'lamli targ'ibot tadbirlari tashkil etilmoqda uch tumanda o'tkazilgan muloqot chog'ida ijtimoiy soha rahbarlari va qutqaruvchilarga aholi yashash xonadonlari xalq xo'jaligi maskanlarini o'rganish jarayonlarida yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish nosoz elektr isitgichlardan foydalanmaslik is gazini oldini olish bo'yicha tushunchalar berildi tadbir davomida aholi yashash xonadonlari ko'p qavatli uylar tuman hududida yangi qurilayotgan va ta'mirlash ishlari olib borilayotgan jarayonlarda texnika va yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilish yuzasidan qo'shimcha yo'ruqnomalar berildi